Assalamualaikum. Zohirdimiz kanalining qadrli obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, bormisizlar deydi-yu. Biz Namangan avtomobil bozoridamiz 2024-yil. Namangan avtomobil bozoridan Damas 1larni qatoridan Damas 1larni qo'limdan kelgancha ko'rsatdim. 2 dona Damas 2 qo'shildi. Yoqsa like, kommentariyani ayamaysizlar degan umiddaman. Bizni ham mehnatimizni qo'llab-quvvatlab turib, like'larni bosib, kommentariyalarni yozib, videorolarimizni paydalasak tursalaringiz, biz sizlarga chiroyli qilib videorolar chiqarib berishga harakat qilamiz ko'proq. Nima deydi? Reklama xizmatlarimiz bor. Reklama xizmatlarimizdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Bu tomondagi nomerdan. Reklama xizmatida nima? Faqat sotib berish xizmati bor, xolos. Tadbirkor bo'lsangiz, o'z bizneslaringizni ham rivojlantirishlaringiz mumkin. Kanalimiz orqali juda ko'pchiliklar foydalanyapti. Reklama xizmatidan bozorga kelmasdan uydan turib texnikalarni sotyapti. O'shaning uchun sizlar ham uydan turib texnikalarni sotishlaringiz mumkin. Reklama xizmatidan foydalanib. Bu tomondagi nomerlar bizning nomerimiz. Reklama xizmati faqat sizlar uchun xizmatdamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Damas 1larni ideallardan ko'rsatdim. Ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Bugun Damas bozorida Damaslar narxlari chicha ko'tarilib qopti. Shunga xafa bo'lmaysizlar endi. Boricha ko'rsatdim. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videorolikni diqqat bilan bitta ko'k choy damlab yotib olib ko'rishlaringiz mumkin. Biz boshlaymiz. Yili necha ekan? 2000-yil ishlab chiqarilgan Damas 1 o'rtoqlar. Balo holatlari mana shu holati ko'rinib turibdi. Aga kraskalari qanaqa ekan endi buni? Sizda bo'lmagan. Sizdan oldin bo'lgan bo'lsa bo'lgandir-a? Sizdan qachondir olgansiz? Zadni o'z korobkasi qanaqa? Bizdagi javozi bor. Birinchi korda chiqib qoladi odatda. Korobkada birinchi korobkada ozgina ishi bor. Zadni o'zda 70 dan keyin ovoz bor. Endi aniqini aytgan ma'qul salon holatlari mana shu holat o'rtoqlar salonlari chiroyli holatda. Zaytni mo'sida ozgina bor deyapti, ko'p emas. Unaqa shovqin emas deb aytib o'tyapti. Nomining ko'rinish holatlari mashinani. Ha, bo'pti. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Pul necha pul ekan aka endi buni? 38 million deyapman. 38 million deyapsiz. Kami bor. 38 million o'tib beraman deyapti, kami bor deyapti. Nomdan generalni beraman. O'z nomingizga generalni beraverasiz. Oformlanadi ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Hammasi ishga yarayam o'g'li keldi. O'rtoqlar, mana ayb nuqsonini aytdi. Qayerda nima aybi bor? Kaltagini endi menda bo'lmagan, mendan oldin bo'lgan bo'lsa bordir, deyapti. Telefon nomer 94lik 167 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib, bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bersin, charchamang. Bozorda mana sizlarga boshini pochinni boshladik, boshini. Buni egasi kim ekan? Sizdan emasmi? Yo'q, bizdan. Yil necha ekan buni? 98. 98 pulichi? 3000 dollar. 98 ekan, 3000 dollar aytib o'tyapti ekan. Telefon nomer qoldirib ketamizmi aka? Qoldiramiz. Ayting. 93. 93lik kodi bilan 878 0996 nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, mana shu Damasni bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Zadnimiz korobkalar qanday aka? Jim. Jim. El kraskalari bordir. 15% bor. Zadni bo'lsa ham, korobkasi ham jim, ha? Balon holatlari shu. Mana shu holat. Zadni bo'lsa bor. Zadni bo'lsa oz-moz bor deyapti. Endi bemalol ustozlar kelib ko'rib, tekshirib sotib olishingiz mumkin. Tomondan ko'rinish holatlari bo'lmasdi. Menimcha sasi emas, yomon emas. Chankalpaklarni qo'yib qo'yibdi. Pulini ayt. Pulini 3000 dedikmi aka? 3000 dollar kami bor ekan. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Videoni boshida telefon nomerlarini aytib o'tib ketdim. Aka, dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Sirozi notariusda pul sanaveradimi? Bir 1500 puli bor odamga 3 to'raga berib yubormaysizmi? Gaplashaveramiz. 1500 pulingiz bo'lsa, 3 to'raga gaplashaveramiz deyapti. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin telefon nomerlariga. Rahmat. Buni egasi yo'q-a? Egasi yo'q ekan. Egasi bo'lganda aytib ketardim sizlarga. Egasi borlarini o'rtoqlar ko'rsatib ketaveraman. Egasi yo'g'ini ko'rsatmaymiz. Yili necha ekan? 2004. 2004 pulichi? 4000 dollar ekan. 2004, 4000 dollar sasiyana yaxshi o'rtoqlar. Endi menimcha kami bordir-a? Kami bor, baribir kamini kamaytirib beramiz deyapti. 4000 dollar. Kraskalari qanaqa ekan? 15% bor. 15% kraskasi bor. Zadnimos korobkalar-chi? Udar. Udarmi?
Zaten mas karok biraz hemen zor değil yaptı. Motora mı yengi bugün? Motora mı yengi bugün diye salon halatları bana şu halat. Benimse maşinanın sastenası ustaz ben kere kör pekşir olur aslında. Lekin sastene taşlardan sastenası zor. 15% kreskesi var diye yaptı. Balonları özde var patlı lekin. 4000 dolar geldi ben dizler arzan mı? Kımmat mı? Kementeri gözük mesler. Öz fikirlerini. Telefon numarı kaldırıp gitmemiz mi daha? Haydi. 93'lük kodu bulan? 923. 89. 89. 00. Numaraları yalak ekstralayız. Ben şimdi damasını bir yamanı satıp oluşturacağız mümkün. Dakimitli mama bu muydu? Şöyle de bitiyor adı. Sırası bitiyor adı. Natarsa pulsan olur adı. Natarsa pulsan olur adı. Bir 2000, bir yarım bin pulu var adı mı? Yol koyu vermemiz mi? Fakat nak pul gibi. Fakat nak pul gibi. Rahmat bazarları izlersen çeçemezler. Bu kimden herkes? Benden bas. Kaçısı ne? Sizden mi bu ya? Yılın etçe? 2003. 2003. Pulüçe? 3.5 bin. 3.5 bin. Kemi var. 3.5 bin kemi var. Balon halatları bana şu halatı. Kreskası çi daha? 50% kreskası var. Dumalap gitken caylar yok mu ahir? Dumalap gitken caylar yok mu? Detallar almışken. Zaten bu karopkalar kan değil. Hamas yaxshi. Zaydimiz korobkalar yaxshi deb aytib o'tyapti. Sizlar tirikchilik, ha? 1 so'm qolsa ketaveradi, ha? 1 so'm qolsa ketaveradi deb aytib o'tyapti. Mana mashinani mana shu holatda. Bitta ustangiz olib kelib, ko'rsatib, bemalol tekshirtirib sotib olishlaringiz mumkin. Kraskalarini, motorlarini Zaydimizlarning bitta ustasini olib kelib tekshirtirib olsa, hujjatlarni joyitib qo'ymaydi, ha? Motoram yangi bo'lgan. Motoram yangi bo'lgan deb. Motordan keyin motordan keyin 20 ming yurda xalos deyapti. Bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Telefonimni yana bir takrorlab olamiz. 91lik kodi bilan 054 2030 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Mana shu nomerga telefon qilsalaringiz, Damas bo'yicha masalasi ishlaringiz bitib ketaveradi. Ikkita Damas bor ekan, bittasini tanlab sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat. Shu variantini kelishaveramiz, ha? Variantini kelishaveramiz. Telefon qilaverasizlar. Yili necha ekan buni? 98. Pulichi? 40 million ozgina ekan. Yo'q, 40 million 98. Damaslar ko'tarilib qolibdi shekil bugun, ha? Uliyatiyari 33 million. Ha? Uliyatiyari 33 million. Ha? Bo'ladi. 33 million qo'lga tiyari. 40 million so'rayapsiz, o'tib berasiz. Ha, o'tib beriladi. 33 million shtir sanasib berib olasiz, ha? 30 milyonga berib yubormaysizmi? Yo'q, 30 milyonga zararga kirib ketamiz deyapti. Sizning tirikchilikmi? Yo'q, o'zim bahorda olganman. 33 milyonga olgansiz, 33 milyonga sotmoqchisiz. 5-6 million tiqdim. Ha, rasvot qildingiz. Rasvot qildim. Hozir endi xarajat yo'qmi hozir endi? Yo'q, xarajat yo'q. Zadnimasda ovoz bor. Zadnimasda ovoz bor. 100 dollar xarajat bor ekanda, ho? Zadnimasda ozgina ovozi bor ekan. Menimcha Damasda hammasida bo'ladi. Eplashdi, iloji yo'q shekilli menimcha. Namas hammasida ovozi bor. Korobkalar yaxshimi aka? Korobkalar yaxshi. Korobkalar yaxshi. Mana shu holat. Xarajatni qilib qo'ydim deyapsiz. 98-yil, 40 million kami bor. Bir 20 million puli bo'lsa, bir 10 million, 11, 13 million, 14 million shu bir oyda qilib beraman. Bo'laveradi, beraveramiz. General nafarmini? Menda general. O'tkazib beraveradi. Generalni ham beraveradi. Generalni. Qo'shningiz nomida. Uzoq emas ekan. Uzoq emas ekan. Muammosi yo'q ekan. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomer. 33lik kodi bilan 647 77 88 nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu Damas 1 avtomobilini sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat. Bozoringiz bersin, charchamang. Bahorda oldim dedingiz, ha? Bahorda olgan ekan. Mana o'rtoqlar, mana hozircha meni yurib ketdi. Tayyorlab qo'ydim-da, chicha pul kerak bo'lib qoldi. O'shanga sotib yuboraman. Mayli aka. Alloh xolasi o'rnini to'ldirib ketadi. Rahmat, bozoringizga bersin. Buni ham egasi yo'q ekan, egasi bo'lganda buni ham ko'rsatib o'tardim. Buni Damas 1larda harakat qilmoqchi edim, Damas 1larda. Aka, yili necha ekan buni? 98 pulichi? 30 million? 30 million. 98 ekan 30 million so'm so'rayapti ekan. Bunisichi sizlardanman? Sizdanman to'g'rimi? Egasi yo'q ekan buni ham. Aka, bu sizlardanmikan? Yo'q. Buchi? Yo'q. Bu ham yo'q, egasi yo'q.
Bu maşınlar değil ya, stok gidiyordu mu, kaç gidiyordu mu bilmiyorum. Aki yılı ne çeken bunu? 98? Kulüçü? Kaça? 3000? 3000. Ha, telefon numarı kaldırıp gitmemiz mi? 95'lik kodu bulan? 948 93 20 numaralarga aloqaga chiqib kelishi bemalol sotib olish lozim ekan. Mana Damas avtomobilini. Balon holatlari yaxshi ekan. Zadnimas korobkalari qanday? Zadnimasda yengil ovozi. Zadnimasda yengil ovozi bor. Qolgan joylarda xarajat yo'qmi? Mana shu holatda Damasni. Kraskalari bordir baribir, ha? Motorda rasxot yo'qmi? Motorda rasxot yo'q. Motorda rasxot yo'q ekan. 90 nechi dedik? 97 3000 so'rayapsiz, kami bor. Barter variant qilamizmi faqat naqd pulga qilamiz. Faqat naqd pulga ekan. Telefon nomerini aytdik. Mashina qayerda ekan? Chortoq. Namangan Chortoq. Muammo bo'lmaydi dokumentlarda? Dokumentlarda muammo bo'lmasa ekan, bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Buni yili necha ekan? 2000 yil. 2000 yil baho bo'lyaptimi? Baho bo'lyapti. Necha pulga bermayapsiz endi? Siznikimi? Ha, 28 ta bermayapti. 2800 dollarga bermayapsiz. Bering endi. Balonlar yaxshi ekan. Yaxshi. Butunmi? Zadnimas korobkalar yo'qmi? Yaxshimi? Yaxshi. Zadnimas korobkalar yaxshi. 2800 ozgina bor-da. Bo'z ozgina bor. Qolganlar yaxshi. 120 dan keyin mo zadnimas ovoz yo'q. 80. 80 dan keyin. 80 da yo'q bo'ladi. 80 da yo'q. 80 da bor ekan ozgina telefon qilib. Qaniki? Bozorda. Bering qo'lda. Qanchaga? 28 tagami? 2800 ta. Bering aka. Xalq xursand bo'lsin. Ya, bilib ko'ramiz, yoqsa bo'ldi. Aytgan gapingiz bo'ldi. Holati yaxshi ekan, lekin 28 ga oldik. Ma'qulmi? Mening 2800 ga. Yo'q, pulni tanishda, generalni beraverasizmi? Muammosi yo'q, kerakmi? Yo'q, ma'qulmi? Yo'q, 28 ga. 2800 dollarga berilmay qoldi. Bering. Qancha kami bor? 3600 kami bor. Ya'ni butunda mana 3600 kami bor. 2800 ga bermayapsiz. Telefon nomerini qoldiring. Tirishlikmi? Telefon nomerini qoldiring, unda bo'lmasa boshqadan masalan to'g'ri beraverasiz. 93lik 155 53 54 nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, boshqa damaslar ham bormi aka? Ya, asosan biz Nexia bu. Nexia. Beraveramiz. Bu oralarga tushib qolgan-a? Barter martelga. Yo, gap bor. Gap yo'q aka, omadingiz bersin. Qaysinda ko'ramiz aka? Mana 2000 dollarga esimdan chiqib qolardi, berilmadi. Bozorda Damas birlarni qo'limdan kelgancha ko'rsatishga harakat qilyapman. Boricha ko'pchiligini egasi yo qochib ketyapti yo yo'q. Bor, borini sizlarga ko'rsatib ketaman. Egasi bor, egasi yo'qi yo'q. Mana shu oq Damas 2400 3000 dollar so'rayapti ekan. Narxi, yili. Bizga asosan qizig'i shu o'rtoqlar, qolganini sotadimi, sotmaydimi, bizga qizig'i yo'q. Ba'zilar o'zlaricha xohlamaydi, mashinasini qo'ydirishdi. Tobini yili necha ekan? 99 puluchi? 3000 kami. 3000 kami bor. Telefon nomerini qoldirib ketamizmi? 3000 kami bor ekan o'rtoqlar. Buni egasi yo'q shekilli, menimcha egasi. 19. 2019 pulichi? 6600. 2019 6600 dollar kami bor. Kami bor. Telefon nomer? 90lik. 90lik kodi bilan? 219. 219 7001. 7001 nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz, chiroyli qilib sakatchikalarni qo'yib chiroyliqlab chiqibdi. Zadnimas korobkalar zo'rmi aka? Zo'rak. Kamchiliklari yo'q. Kamchiliklari yo'q ekan, bemalol aloqaga chiqib qolasiz. Bunisi yilichi? Bunisi oka 2008. 2008. 4,5 ming. 4,5 ming kami bor. Salonlari chiroyli qilib chiqibsiz salonlarni. Tayyor aka. Tayyor ekan. Zadnimas korobkalari jimmi? Jim. Motorda xarajat? Yo'q aka. Motorda xarajat yo'q. Kelib tekshirib olishadi. Kelib ko'rib bemalol tekshirib sotib olaveradi. Telefon nomer? 90lik. 90lik kodi bilan? 219 219 70 01 nomerlarga aloqaga chiqib, mana shekil Damasdan bittasini sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat, bozorda chatchimiz. Damas bo'yicha masalasi bitib ketaveradi. Aloqaga chiqib olasizlar shu nomerlarga, Damas bo'yicha masalalaringiz bitib ketaverar ekan o'rtoqlar. Bu qizil kimdan ekan? Yili necha ekan? 99. 99-yil ishlab chiqarilgan. Puli necha pul ekan? 3000 kami bor deyapsiz.
Баволна шоколарный кой, всякая скрытая кой, другой. Мотор, коробки, мост, джим, хамил. Джим, сзади мост коробки. Айба, машпуш, да. Айба, ташка со стенасы. О, автомат, мы возьмем зато. Автомат, джим, кой, кой, доллар. Типа, да, барлар, бараки, колонка, лара, блан, трупты. Мошнари, мы наш холат. Пулин, не спулин, да, какие были? Учумин, кем бар. Бартер, варенки, какие-то уравнения, нахт, кем? Нахтке боса, яхшы болады. Дича пичет мне оқасы келеш орамыз, а? Дича пичет мне оқасы келеш орамыз, депті, телефон номерес. 97-лік коды болан. 828. 73-73 номерлерге алақыға чықып, маңшы, екелі, маңшы дамасы 40 қызылдан екен, сауат болшыларыз мүмкін, кім ядып қызық боса. Рахмат, базарыз берсін, чапчамай. Сатылды ма кебі? Сатылмады ма? Сатылмапты. Сатылгенден бітті таныштырып кетарымыз, сіздерге нахтына оғасын. Yılı ne çeken hake bunu? 2001. 2001, pulu çi? 2.5. Telefon numara kaldırıp gitmemiz mi? Aytin. 91'lik. 85-15 numaralar alakaya çıkıp gelişip satı olurlar. Harcatları yok mu? Var mı? Harcatları yok. Telefon kılıp alakaya çıkıp gelişip satı olurlarsa balon kalırları şu. Zaydınmaz karabkalar yakşı o? Qaddimas karobkalar yaxshi deb aytib o'tyapti. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Buni ham chiroyli Damas chiroyli ekan, lekin egasi bo'lganda aytib bo'lmaydi, ma'lumotni aytib ketardim. Menimcha Damas birlarda sumka qordim. Pol ham yoq Damas bir bo'ldi. Nariyoqda bitta ikkita Damas 2 bo'ldi, qolgani hammasi Damas 1 bo'ldi. Aka sizlardanmikan? Sizdanmi? Egasi yo'q ekan, egasi bo'lganda nechishni qilib sizlarga bitta ma'lumotni berib, telefon nomerlarini qoldirib ketardim. Uningina ham menimcha egasi yo'q. Tog'a siznikimi bu? Sizdanmi tog'a? Yili necha ekan? 97. YouTube'da Zohirdinov kanali. 97 yil. Pulichi? 2.5. Yumshoq balon qo'yib qo'yibsiz. 2.5 ming dollar so'rayapsiz. Zaydimas karobkalar yaxshimi? Мостта озгина бор, мотор коробка зор. Мостта озгина бор. Телефон номер қалдырып кетамызмы? Айтинг. 88-лік коды билан 427 0012 номерларга алоқага чиқиб орасизлар. Мана балон ҳолатлар, юмшоқ балондан қўйиб қўйган экан. Zaydimasda ozgina bor deyapti. Karobka motor zo'r deyapti. Falon holatlar shu. Endi kraskasi bordir baribir, to'g'ri? Kraskasi bor baribir. Mana shu holat Damasni aloqaga chiqib kelishib sotib olasizlar. Qayerdagi mashina? Namangan, To'raqo'rg'onning mashinasi ekan. Damas 1 o'rtoqlar. Menimcha yomon emas. O'rtoqlar, menda Damas sotilibdi. Yili necha edi buni? 2012. 4000 qanchaga sotildi? 4875. 4875 dollarga sotilibdi. Olgan odamga omadini bersin o'rtoqlar. Sotganga ham barakasini bersin. Mana buni chiqib ketyapti. Gap yo'q. Ketimiz ishimiz bormi bizni? Shunaqa gap. Endi bozor shuda endi. Kimdir arzon sotadi, kimdir qimmat sotadi, shunaqa. Yili necha ekan aka? 2006. Bu oxirgilardan ekan-da, ho? Pulini nechi bo'lgan? 5.5 ming. Endi puli ham shunaqa ekan-da, ho? 5.5 mingga kraskalar qanaqa ekan? Top toza. Top toza. Menimcha o'rtoqlar, sasiyasi ikkita turibdi. Menimcha buni bir nozikroq odam minganda, injiqroq odam mingan ekanda. Kraskalari qanaqa ekan aka? Kraskasi yo'q. Sizniki tirikchilik-ku? Yo'q, dehqonchilik. Yo'q, dehqonchilikmi? Necha yildan beri minasiz? Necha yildan beri minasiz? 5 yildan beri. 5 yildan beri minasiz. Qancha yurdim bo'lmasa? 195 ming. Menimcha halolli bo'lsa kerak-ku? Toza. 5 yildan beri sizda udar kaltaklar, strashnerlar bo'lgan yo'q-ku? Yo'q. Mana shunaqa toza mashina minaman deydiganlar bormi? Nega? Yozam 2021 mi gazi sorunu ligisi? 2021'de yangi qo'yganman. Yani 2021'de yangi qo'ygansiz. 2021'de yangi qo'ygan ekan 5.5 ming so'rayapti ekan, yumshoq balonlarni qo'yib qo'ygan ekan, Alloh qo'ygan. Telefon nomeri qoldirib ketamizmi? Shartmas. Sotib olmaymizmi? Ha. Bozorda sotilish shartmas deyapti, lekin sizlarga shunchaki ma'lumotni aytib o'tdim. Mashina 5 yildan beri o'zi minyapti, lekin mashina sasiyasi zo'r turibdi, to'g'ri. Mana shunaqa tanaq mashinalardan olib minsangiz, mazza qilasiz. Bu tomonda Damaslarni qo'limizdan kelgancha ko'rsatdim. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videorolarimizda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilasizlar.